Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun 2025-yil 24-sentyabr Jizzax viloyati Baxmal tumanidamiz. Mang'ara qishloq fuqarolar yig'inida olma bog'damiz. Xirmonga baraka. Rahmat, umringizga baraka. Hosillarda bir shukrlar aka. Ko'rsatishga nimaga yozi bilan bahor endi yil davomida desak ham bo'ladi. Yil davomida shu Petrochem Agro kompaniyasi bilan hamkorlikda dorilarni, preparatlarimizni, o'g'itlarimiz, fungisidlarimizni ishlatib kelinyapti. O'sha natijalarni bir o'rtoqlashamizda o'rtoqlashgani keldik. Jaloliddin aka qolmang endi. Salomat bo'ling, xush Sog'ligingiz kelibsiz. yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat, Xudoga shukr. Alloh dehqonchilikka baraka bersin. Rahmat, Endi barakasi. mana Petrochem Agroni juda ko'p mana Baxmalda ham nimalarimiz, mijozlarimiz o'sha olma bog'lariga va hokazo boshidan oxirigacha ishlab borayotganda bitta nimasi siz mana o'zingiz bunga nima qilasiz, tasdiqlaysiz. Petrochem bilan ancha yillardan beri ishlab kelasiz. Endi Petrochem Agroni asosan mana ozuqalari hammasi Turkiyadan keladi. Ekologik tarım firmasi bilan biz shartnomamiz bor. O'sha fosforga, kaliyga bo'lgan talablarni qondirish. Mana bu yerda ataylab nimamizga qo'shib oldik. Mana sizni xaridoringiz ekanlar aka. Buni bozorga olib chiqasizda, xudo xolasa. Ana bozorga olib chiqqanimizda xaridor talab qiladigan shartlar bor. Buni kattaligi, rangi, haligi suvliligi, yana haligi nima deydi, ta'mi, bu to'g'rilarida xudo xolasa nima deya olayman, Petrochem Agroni mahsulotlarini ishlatganda ekologik toza mahsulot yetkazib berish hozir juda dolzarb mavzuga ko'tarilgan. Shunday. Ana bu zahar ekan deb turib uni ilmiy yondashmasdan sepilayotgan yo'q. Misol shu bog'da o'rgimchakkaniga ishlov bo'lgan, Fazilda. Visperimiktin bilan ishlov bo'lgan. Bu joyda ham albatta o'rgimchakkani tushdi, mana deb turmas, profilaktik oldindan ishlov bilan bo'lgan. Shunday bo'lgan. Jaloliddin shunaqa. Ana endi olma qurti. Mana xaridorimiz qirol bo'lyaptilar. Aka, birorta olmada olma qurti bormi? Yo'q, olma qurti. Yo'qmi? O'shaning uchun olyapmiz-da, xudo xolasa. Nima mana Jaloliddin aytyaptilar, shu akamiz har yili shu joydan olmamizni olib ketadilar deyaptilar. Demak, sizdan ham xaridor ham chiroyli olayotgani uchun sizga kelayotgansizda. Ana olma qurtiga demak karaganimizni ishlatganmiz. Ishlatilgan. Uni ham tushmasdan oldin ishlatilgandi, to'g'rimi? Har bir 14 kun hammasi hisob kitob qilingan. O'sha kerakli belgilangan vaqtida haligi nima biz dastur bo'yicha ishlab borilgan. Ana demak olma qurtidan xoli olmani kasalliklarga qarshi bistrobiylar, tapazlar, vinkasep, medniy xlorlarimizni ishlatganmiz. Ana bularni ham o'rnida kerakli miqdordagisini o'z vaqtida ishlatilgan. Mana hozir olmalarimizda kasallik alomati ham birortasida nuqsoni yo'q. Xolasa hammasi ham haligi chiroyli, sifatli bozor bob holatda bo'lgan. Men nima qilmoqchi bo'lganim, mana kech kuzda olmani hosilini olgandan keyin keyingi yilga olmaga hosilni yana shunaqa hosil olish uchun qilinadigan tadbirlar bor. Jaloliddin, ana borni 11%ligi bor, ekobor, ekosink bor 13%lik, borli, sinklik dorilarni barg orqali shu o'simlikka berib qo'yilsa, keyingi yilga kurtak shakllanishiga, mevani olinishiga biz kafolatlaymiz. O'sha
sepgan dorimiz keyingi yil hosiliga o'zi biz birinchi qadam qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Endi zarar kunandasiga fazlida alohida to'xtamoqchiman. Qishlovchi zarar kunandalar. Mana qalqondorlar, shitovka deymiz, shiralar, tripslar, o'rgimchaklar hammasi qishlab qoladi. Bu olmamiz mana yoshi 15 yosh bormi? 17 yosh. 17 yosh. Demak, yoshi katta olma ana tanasida, olmani tagida shu zarar kunandalar qishlaydi. Shunday. Qishlab qoluvchi zarar kunandalarni fazlasini yo'qotish uchun Zimavet bu Ukrainadan olib keltiramiz uni. O'sha Ukrainadan olib keltirganimizda qolgan davlatlardagi bog'lar bor-ku, shu preparatdan foydalanadi. Biz ham shuni olib kelganmiz, 4 tarkibli preparat. Ilgari Avifron bo'ladi, nitrofin degan dorilar bo'ladi, moyli preparatlar. Moyli preparatlarni kech kuzda va erta bahorda ishlatiladi. Ishlatib qo'yilsa, qishlovchi hamma kasallik, zamburug'li, nimali, bakteriya kasalliklarni hammasini oldini olishga foyda bo'ladi. Katta yutuq bo'ladi. Shunday. Ana endi bu olmada endi mana akamizni bozorchi akamizni nimalari xaridorimizni takliflarida kalibrida, to'g'ri bu olma katta olma, yoshi katta, hosili ham shunga yarasha. Endi kalibrini hammasini katta kichikligini tenglash imkoniyati ham borda hozirda. Uning uchun biz Ecopotas degan preparatimizni tavsiya qilamiz. Buni siz ham ishlatdingiz-a? Ishlatib ko'rdim. Qanchadan ishlatdingiz? Bu yerga 1 tonnaga 1 litr. 1 litr. 1 litr. 1 litr. 1000 litrga 1 litr. Endi ana bog'dagi sarfiga qarab turib u miqdor o'zgarishi mumkin. Shunday. 1,5 litr, 2 litrgacha ko'tarilishi mumkin. Potas nima qilib beradi? Mevani yiriklatib beradi. Ham ekologik yiriklatib beradi. Bu haligi ixtiyoriy majburiy giberlin qo'llash emasda bu. Bu potas bu. Ekologik. Buni qo'llaganimizda mana mevalarimiz hammasi shaklini ham buzilmagan holda bir joydan bir tomonini shirmas, hamma joyini bir xilda qilib yiriklatib beradi. Ana xaridorni bitta talabini biz birgalikda siz bilan uni qoldiramiz. Nima taklif berasiz o'zingiz? Mana Hazil akam ancha mahsuloti bilan foydalanasiz, ishlatasiz. Nima bor taklif sizda? Taklif mana endi preparatlarning samaradorligi qanaqa, yoqyaptimi sizga yoki? Oldinlari bu Petrachemdan foydalanishdan avval bo'lgan har xil dorilardan foydalanardik. Misol biron bir preparat foydalangandan keyin yana foydasi bo'lmasdan ustiga yana qo'shimcha xarajat bizni ko'p xarajatga tushirardi. Oralig'i juda yaqin bo'lib qolardi. Ham foydasi bo'lmardi. Misol bo'yi o'rgimchak kanaga ishlamoqchi bo'lsak biz tushdan o'rgimchak kana tushgandan keyin yana ishlasaylik tez uni xarajatimiz ko'payadi, ham tushib qo'yardi-da o'zi. Bo'yi foydasi bo'lmasdan. O'sha narsani sepganimizda hali samaradorligi kamroq bo'ladi. Effekt kam edi. Endi u ham ta'sir qilmadimi? Foydasi kamroq bo'ladi. Shu o'tgan yili endi bu yildan boshladik. O'tgan yil kamroq nima bo'ldi? Sinov deb nima qilinadi? Bu yildan o'sha o'rgimchakkani ham tushmadi. Qurtga ishlandi, ular yaxshi. Ham boyagi Zimavitni foydalanardik. 2 yil, bu yil 2-yil foydalandik. Shu Zimavitdan keyin boyagi xarajatlar ham sal kamaydi baribir. Rahmat. O'shanga chunki qishlovchi nimalarda boyagi organizm ko'payib hasharotlarga kamaydi o'shalar. Rahmat. Chunki 2 yildan beri Zimavit ishlatyapmiz. Xudoga shukr, yaxshi bo'yagi xarajatimiz ham sal kamaydi. Bilinadi-da o'zi. Keyin to'ppa-to'g'ri bir narsani qo'shimcha qilib o'tmoqchiman. Qurtga qarshi dorilar eng ko'p dorilarning ichida misol ko'p qurtga qarshi ishlatiladigan dorilar juda ham ko'p-da. Ko'p, to'g'ri. Endi uni ko'pi bor, bir xil shu darajada foizi baland sepib qo'yadi yoki hidi bor dorini sepib qo'yadi. Uni mana mijozlar keladida hidlab bir ko'rib, ta'mi urib qoladi.
Endi yaxshi ekan, kuchli ekan deb hamma dorini ham sepaverish o'zi olmaga sal noto'g'ri. Xatoda. Ha. O'shanga qarab, misol Karagen preparatimizni mana bu Karagen ishlatyapti. U Karagen ham ko'p. Firmalarda ko'p. Karagen ham ko'p. Uni ishlashi bor, ishlamashi bor-da. Endi misol effekt berayotganligini natijasini ko'rsatmoqchimiz. Misol hidi juda sassiq dorilar bor, juda ham sassiq. Yaxshi effekt beradi, hidi zo'r ekan, qurtni yaxshi o'ldiradi deb sepib qo'yadi. Lekin mijoz keladi, bir oladi. Lekin ikkinchisiga qaytib kelmaydi-da, chunki bundan oladigan odam ham bu olmani boyagi hidi o'tib qolsa olmaga to'g'ridan to'g'ri iste'mol qilinadigan mahsulotga kiradi. Bu ko'p narsada xato qilmaslikka harakat qilinadi. Men nimaga Karagen preparatiga ko'proq urg'u bermoqchiman. Qurtni tushirmaslik muddati 14 kun deyapmiz. Shu joylarda bo'ldi, mana o'zingiz ham guvoh bo'lyapsiz. 25 kun, 30 kungacha tushirmadi. Shular berdi. Keyin misol 11-12 martalab dori sepilardi, to'g'rimi? Shunday. 12 martalab dori sepilardi. Endi u faqat hammasi iqtisodga taqaladi, xarajatimizni oshirib yuboradi. Hozir shu Karagen preparatimizga o'tgandan keyin o'sha 2 barobarga kamaygan. 4-5. Undan oshiq emasda. Muddati hisobiga eng nima deydi, o'zi mana shu Baxmal zonada eng ko'p aziyat chekadiganimiz birinchi navbatda qurt. Ikkinchisi hozir o'rgimchakkana, uchinchisi mana yomg'ir ko'p bo'lgan payti kasallik. Qarshaga qarshi kurashamizda. Namlik ortib ketgan yili. Mana shu yaxshi preparatlar ishlatgan natijasida qurt tushirmasa o'zi bir natija deb olamiz-da. Albatta, u yaxshi natija bo'lamiz. O'zimiz ham xursand bo'lamiz. Albatta. Bu kun misol aytib keladi, bu firmaning dorisini oldi, undan oldim dorini, qurt tushirib qo'ydim deb bizga keladi, murojaat qilib keladi. İçimiz achiydi. Nimadan içimiz achiydi? Buni bir oyda tayyor bo'ladigan mahsulot emas bu. Bu bir yil kutiladi shunday. Bir yil kutiladi. Bunga qancha mehnat, mana o'zi bo'lmaydi. Buni xarajati bor, boshqasi bor. Shu qo'ldan kelguncha yaxshi preparatlarni tanlab sepishga, yaxshi firmalar bilan ishlashga tavsiya qilamiz-da. Albatta. Petrochem Agro yaxshi nimalari bo'lgani uchun kundan kunga mijozlarimiz ham shukrlarga xursand va ko'payapti. Ana Jaloliddin, men yana mutaxassis sifatida nima qilmoqchiman, shu iltimos qiladi-ya, shu videoni, shu olmani tayyorligini ham bir ko'rsatsa. Bu 17 yoshli bog'da. 17 yoshli bog' bu tomchilatish nimasi emas, ariq orqali sug'oriladi. Shu joyga mana qarib tanadan 1 metr 120 uzoqlikda aylana hosil qilib nima qilingan. Olmani yoshi uzoqlashgan sari bu nima arig'imiz chekkaroqqa qo'charish kerak. Sababi mana bu oziqlanuvchi ildizlarimiz o'sha biz bergan shu joyda azot beramiz, shu joyga fosforli o'g'itlarimizni solamiz. Shuni o'zlashtirilishiga foizi yuqorilashadi. To'g'ri bo'lgan bu joyda ana tagidagi begona o'tlariga bu ildiz tizimini ham quyosh energiyasini olish uchun tagida o't bo'lmagani ma'qulroq. Shu begona o'tdan erta bahorda bir qur tozalab nima qilib olamiz. Endi yangilik bilan ishlash degan joyida tomchilatish sug'orishga o'tyapti hozir. Xabaringiz bor undan Jaloliddin. Endi juda ko'p dehqonlarimiz tomchilatishga o'tishyapti. Nimaga desa, fosforli o'g'itdan ekonom, azotli o'g'itdan ekonom. Mana biz beradigan nimaga mikroelementlarimiz bor-ku, ularni tomchilatish orqali bersa bo'ladi. Bargidan 3 litr, 5 litr emas, tomchilatish orqali 2 litr bilan o'simlik keragini o'ziga oladi. Bu yo'nalishga ham o'tamizmi kelajakda? Rejalar bormi? Bor, rejalar bor. Bormi? Rejalar bor. Keyin shukrlarga yana bir narsani nima qilamiz, bu olmamiz tezda iste'molga ketib qolmaydi-da. Uzoq muddat turish ham kerak bu. Misol 1 yil davomida xaladlikda yaxshi saqlanish kerak. Mana bu akamiz aytib o'tdi. Shunday olmalarda bor, xaladlikka olib borib qo'ysak, dog' tushib ketadi. Ichi paxta bo'lib qoladi. Suv bo'lib saqlanmaydi. Xullas mijoz norozi bo'ladi. O'sha paxta bo'lib qolishi, dog' tushib ketishi, rangini yo'qotishi
hammasi noto'g'ri qo'llanilgan dorilardan. Shunaqa. Shunaqa. Hammasi noto'g'ri ishlovdan bo'ladi u. Bunda nima demoqchiman? O'zimizni Avalon kalsiy magniyimiz bor. Avalon kalsiy magniy bundagi so'rilishi kalsiyning borligi hisobiga qattiqroq va uzoqroq muddat turish uchun kalsiy sepiladi. To'g'ri. Bundan adashmasam 2 marta ishlandi. Ishladi. 2 marta ishlandi. Undan ham Keyin uni bandi olmalarimiz biz shamol bo'ladi, boshqa tabiiy sharoitlarda yerga to'kilib isrof bo'lmasligi uchun, nobud bo'lmasligi uchun ham Avalon kalsiy magniyni biz ko'p tavsiya qilamiz. Keyin yana bitta narsani bizda ko'p ishlatyapmiz. Mana bu 4-5 yildan beri Avalonda organigi bor. Organiga juda qimmat emas, arzon preparat 80% gumiful. fulvin kislota. Buni nima uchun ko'p qo'llayapmiz, ko'p tavsiya qilamiz, ko'p beramiz mijozlarimizga. Mana shu ayniqsa shu olma bog'larda buni yaqinroq ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Mana bu barg nafas oladi. Bu yam-yashil bo'lib, keng bo'lib, katta bo'lib, Rangini to'qligi. to'q bo'lib mana ko'rishingiz mumkin. Hozir sentabr oyi tugayapti. Qanday turibdi holat? Bu hammasi Avalon organikning foydasi. Juda ko'p tavsiya qilamiz. Mana o'zlari ham aytib kelishadi, shu organikni berdik, sepganimizdan debdi, bargi yashilligi qaytib o'sib ketgandek tuyuladi deydi-da. Qandaydir Bu barg orqali bilinishida u. Hal mevani o'ziga ancha ish mevani bor. o'ziga ham juda katta Foydasi bor, albatta. Nima deydi? Petroche Magroni to'liq ishlangan. Men o'zlari ham aytib o'tiribdi. Hamma preparatlari o'sha kerakli bo'lgan preparatlar, kerakli vaqtda ishlatgan va kerakli darajada sepa olishni ham biroz aytib o'tishingiz kerak. Boyagi nargi bog'da nima qilgandek, qanday sepish. Misol, ming yaxshi dori bo'lsin, yaxshi sepolmasa yoki vaqtida ishlanmasa, u kech bo'lishi mumkin. O'shani Albatta. biroz qo'shimcha qilib, vaqtida ishlangan natijasi yaxshi. Endi profilaktik ishlov birinchi o'rinda. Tushmasdan oldin baribir sepayotganmiz, to'g'rimi? Shunda. Jalolni. Endi ana sepilishida suv sarfini miqdori, keyin o'sha qo'shilayotgan preparatni alohida idishda eritib olish. Shunday qilinadi. Bu endi siz bilan buni birinchi gaplashayotganimiz yo'q. Qolgan dehqonlarimiz ham bilib olsin deb aytib o'tmoqchiman. Sepilayotgan muddatida har qancha suvni tuman bo'lib parchalanish. Mikronlashishi deyiladi. Mana misol samolyotda 1 gektarga sepsa 100 litr, 80 litr yetarli bo'ladi. Lekin manaqa OVXlar, VPlarda sepsa 300 litr suv ketadi. Lekin 80 litr suv saralagan joydagi effekti yaxshi bo'ladi. Nimaga desa, biz sepayotgan dorilarimiz har qancha parchalansa, reaksiyaga kirishi, o'simlikka tuman bo'lib tekkanda o'simlikni uni o'zlashtirishi juda yuqori. Bularga alohida e'tibor berish kerak fazilda. Har bitta mijozimizga erinmasdan tushuntirib, dorini olib chiqib ketganda aytib o'tilsa, yana ham samarasi yuqori bo'ladi. Jaloliddin aka, sizga ming rahmat. Dehqonchilikka baraka bersin. Rahmat. Hamkorligimiz doimiy bo'lsin. Ishonchingiz uchun rahmat. Xudo xolasa. Yana yangiliklarimiz aytvoramiz, birga ishlarimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, sizga ham rahmat. Kelorasiz, shu nimangiz to'g'ri tanlovdasiz. Rahmat. Xudo xolasa. Rahmat.